Keyingi savol 1.23.1. 9.03 10 darajasi 23 ta atom tutgan azon hajmini litr normal sharoitda aniqlaydigan savol berildi. Proporsiya tuzib olamiz. 1 mol mR demak n atom n a ko'paytirilgan s ga teng bo'ladi va hajm v m. Xo'p, bizda nima ma'lumot bor? Bizda berilgan ma'lumot demak, azon ekan bu modda va tarkibidagi atomlar sonini aytyapti 9.03 deb. 9.03 10 darajasi 23. So'ralayotgan narsa hajm. Hajmidagi x qo'ydik. O'rniga qo'ysak, bu 22.4, Avogadro soni 6.02, 10 darajasi 23. S'imiz nechiga teng bo'ladi endi azon bo'lganligi uchun? Azon tarkibida nechta atom bor? Azon tarkibida 3 ta atom bor, shuning uchun 3 qo'ydik. Proporsiya 9.03 ni 10 darajasi 23 ko'paytirarkanmiz 22.4 ga bo'larkanmiz 6.02 ko'paytirilgan 10 darajasi 23 ko'paytirilgan 3. Shu proporsiyani amalga oshirsak, bizda javob 11.2 litr degan javob chiqar ekan. Ximiz 11.2. Endi shuni formula asosida ishlaydigan bo'lsak, birinchi navbatda modda miqdoriga o'tib olish kerak. Modda miqdorini bilamiz, NA ko'paytirilgan S ga bo'lishimiz kerak. O'rniga qo'yamiz. 9.03 masalaning shartida berilgan, 10 darajasi 23. 6.02 10 darajasi 23 ko'paytirilgan S, ya'ni 3. Ma'lumot qisqaradi. Mana 9.03 ma'lumga bo'lsak, bu 1.5. 1.5 3 ga bo'lsak, 0.5 mol. Endi bizda modda miqdori ma'lum, hajmi topish uchun hajm barobar Vm ko'paytiramiz n ga. O'rniga qo'ysak, 22.4 ni ko'paytiramiz mol 0.5 ga. Shunda bizga chiqadi 11.2 litr.